Yaxshimisiz? Qaysi mahalladasiz? Tepaqo'rg'on. Ya, Tepaqo'rg'ondan, ha? Siz familiyangizmi? Nurmonni Zuhra. Zuhrajon. Tepaqo'rg'on. 10 million kreditga hujjat topshiribsiz, a? Ha. Bunda hujjatlaringizni hokim yordamchisi tavsiyanomalar tashlabdi, kirish shartnomalarni imzolatdi. Bugun hozir plastiklarni ochib, 2 soatda kredit chiqarib beramiz, a? Xo'p. Har oyi birinchisiga kreditlar to'lovini qiling. To'lamasangiz, keyin unga huquq muhofaza qiluvchi organlar murojaat qilishga majbur bo'lamiz, a? Ha, sog' bo'ling. Keling, aka, yaxshimisiz? Alloh yaxshimisiz? Qaysi mahalladan, aka? Yo'q. Yorqishloqmi? Chust tuman, Yorqishloq. Xo'p, ism familiyangiz? Abdullayev Hamidovich. 10 millionga hokim yordamchisi hujjat tashlabdi, aka, tavsiyanomalar, kirish shartnomalar imzolabdi. Ona IDdan запрет larni o'chiribsizlar. Taqiqlarni o'chiribsizlar. Hozir hujjatlarni qilib, 2 soat ichida, aka, shartnomadagi ta'minotchiga pul o'tkazib beradi. Kreditni har oyi birinchi sanasidan kechikmasdan vaqtida to'lab qo'yasiz. Sog' bo'ling, aka.